Mana dostlar, assalomu alaykum. Bugun 11-oktyabr haftaning dushanba kuni. Xuloldin o'z YouTube kanaliga xush kelibsiz. Tasodifan kelib qolganlar bo'lsa, like'ni bosib, kanalimizga podpisatsiya qilib qo'yishni unutmangiz. Bugun mana sizlarga yaxshi toylardan, narx-navolardan video qilishga harakat qilyapman. Bu toylarimiz podryadiga, mana shunaqangisiga 5 milliondan boshlanib, 10 milliongacha bor ekan mana. Agar ot qidirib yurganlar bo'lsa, to'ylarga to'y qilamiz deb yurganlar bo'lsa, ko'pkariga mana shu Toshkent sho'ro ot bozoriga kelib turib, yaxshi toylardan tanlab, chertib-chertib olib ketsalaringiz bo'ladi. Otlarimiz mana juda ham ko'p. Qo'ldan kelgancha sizlarga video taqlashga harakat qilyapman. Mehnatni ham qadrlaysizlar, like'ni bosasizlar. Qo'ldan kelgancha mana xohlagan turdagi toylarimiz bor ekan. Toylar deysizmi, yosh biyalar deysizmi, hammasidan bor. Qo'ldan kelgancha video taqlab berishga harakat qilyapman. Hozir narx-navosi bilan bilamiz sizlar bilan. Do'stlar, mana shu qoracha savdosi bo'lyapti hozir. Hozir 12 milliondan 700 ga bo'lyapti ekan mana. Mana do'stlar, barakasi bo'ldi. 12 million 700 ming so'mga. Yaxshi yaxshi kunlarga ishlasin bu toylarim. 12 million 700 ga bo'ldi. Mana savdosi bo'lyapti. 12 million 800 ga ketyapti, xudo xohlasa. Mana yaxshi narx. Mana shu toyimiz. Savdosi bo'lyapti. 12 million 900 ga ketdi mana do'stlar. Barakasini bersin. Ot egalariga ham, olgan odamlarga ham barakasi bo'lsin mana. Yaxshi narxga ketdi do'stlar. Do'stlar, mana 5 yoshdan boshlanib 10 yoshgacha ketgan toylarimiz, otlarimiz narx qanchadan bo'lyapti ularni aka, aytib turingchi. Narxi, xo'p, bunisiga 25 million so'rayapti. 25 million. Bu ham 25 so'rayapmiz. Bularga 25, narigilarga 20 dan so'rayapmiz. Xo'p, qolgan hammasi yoshlari bir 7, 8, 6 shunaqa yoshlar. Manaqlari 3 yashar, 2 yasharlik toylar. Toylar, ha? Narx qanchadan ketadi bular? Shilingan joy. Optim narxlarda qanchadan ketadi endi? Narxlari gidida shu 13 millionda aqibag'ida ketadi. Ketadi, ha? Mana Toshkent sho'ro ot bozoriga kelib turib do'stlar. Akamizdan, mana shu akamizdan har doim shu yerda bo'ladi, ot bozorida. Kelib turib shu kishidan ham olaverasizlar. Yaxshi otlar, 5 yoshdan 10 yoshgacha ketgan otlarimiz bor do'stlar. Mana do'stlar, yaxshi kichkina toylarimiz. 5 milliondan boshlanar ekan, 8 milliongacha narxlari. Zo'r toychalar bor ekan. To'y bo'p olganlar, ortib ham qissa bo'ladi, xudo xohlasa. Mana do'stlar, sizlarga yana yaxshi 5-6 yasharlik otlarimizdan bor ekan. 16 milliondan narxlanyapti. 16 milliondan, ha? Bu ikkalasichi? Qora bilan bu o'rtadagi millionlar uchalasi. Ikkalasi ham, ha? Qadriyat uchalasi 16 million so'mdan narxlanyapti. Oluvchilar bo'lsa, Toshkent sho'ro ot bozoriga ham kelaverasizlar. Bu qancha bo'lyapti aka narxi? Aha. 30 million so'mga narxlanyapti. Mana do'stlar, agar ma'qul bo'lsa 16 million so'mdan narxlanyapti, kelib so'rab Toshkent ot sho'ro bozoridan olaverasizlar. Sho'ro ot bozorida otlar qanday aka narxi bugun? Yaxshi. Qimmatmi, arzonmi? O'ziga yarasha. O'ziga yarasha. O'zlaringizga o'tirdimi narxlari? Qimmat emasmikan? Yaxshi. Mana ikkalasi ham. Bari biz ishchilar. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Ot bozorida otlar narxi qanday ekan bugun? Qimmat emasmi? Orqadagilar ham, orqadagilar. Siz qanday ekan otlaringiz aka bugun? Narx-navolari. Ikkita otagani kelgan. Ha, ha. Oldingizmi? Ololmadingiz hali. Nasib qilsa olasiz, xudo xohlasa. Charchamangiz. Mana do'stlar, yana yaxshi otlarimiz. Yoshi 6 yashar ekan, narxiga kelsak 25 million so'mga narxlanyapti. Bugun ko'z tegmasin. Mashalloh, otlarimiz zo'r. Yaxshi otlarimiz tushibdi bozorga. Sizlar ham kelib olib ketaverasizlar. Aka, bular ham sotilyaptimi? Sotilyaptimi? Qanchaga narxi? 27 million so'mdan sotilyapti ekan. Hozir telefon raqamlari bilan olib beramiz qo'ldan kelgancha. Yaxshi otlarimiz ekan. Sotilyaptimi amaki bu ham? 27. Yoshi necha yashar bular? Bittasi 5 yashar, bittasi 7 yashar. 7 yashar, ha? Bu o'ng qo'l tarafdagi 7 yashar ekan, narginisi 5 yashar ekan do'stlar. Bozorda oluvchilar so'rayaptimi narx? Oluvchilar. Oldimi? Ha, o'zlaringiz oldilaringiz. Mana sotib olibdi amakilarimiz. Yaxshi kunlarda ishlasin otlarini. Mana amakimizni o'zi. Olindimi? Bu sotib olinibdi mana do'stlar. 10 million so'mga. Yaxshi narxlar bozorda.
Yaşa kesek 3 yaşar eken yaşa. 11 milyon sonra satı alındı bana. Zor ot eken. Bana ekeler bugün kimde görüp kaldım? Zavkudun ekeğimi görüp kaldım. Assalamu aleyküm Zavkudun eke. Kanda eken bugün ot bozadı nakla. Buradan da aldı izleyindi nasıl olsa. Arzan mı kımat mı? Abone açılarınızı bir önüne deyip koyuyoruz. Biz tanış bilişlerinizi kırıp kalışıya mümkün. Rahmet sizge, çerçeve. Bana dostlar koldan giyince sizlere videolar tanışık hareket kıldık. Bugün kırmadan akalarımızı deyip koyduk. Zavkudan akalarımızı deyip koyup kaldık. Hem bana işlerine olmadı. Bana şimdi kan yakışık otlarda op yürüyüş. Hem bana nasıl kısım. Bozarı kiloluyuzda naklar arzun. Kiliştirgen naklarda kıvira. Like başlayı unutmayacak, kanalda patçası oluşturmayı unutmayacak dostlar.